Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalistlar, axborot xizmati xodimlari va blogerlar, bugungi Andijon viloyatida o'tkaziladigan kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi, ya'ni Cyber Month kompleks targ'ibot tadbirlari bo'yicha matbuot anjumaniga xush kelibsizlar. Barchalaringizni xush ko'rdik. O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston 2030 strategiyasini yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yilida amalga oshirilishiga oid davlat dasturi to'g'risida 2024 yil 1 fevraldagi 37 son farmoni 4 lavhasi bilan tasdiqlangan amaliy tadbirlar rejasining 30 bandi ijrosini ta'minlash Andijon viloyati hokimining 2024 yil 4 iyundagi tegishli qarori hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining joriy yilning 28 iyundagi 57 sonli farmoyishiga asosan 1 iyuldan 30 iyulga qadar Andijon viloyatida kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi kompleks targ'ibot tadbirlari o'tkazilishi belgilandi. Hammamizga ma'lumki, bugungi kunda o'sha kiber madaniyatni yuksaltirish borasida respublikamiz bo'ylab juda ko'p targ'ibot ishlari amalga oshirilmoqda, chunki bugungi eng dolzarb masalalardan biri. Shuning uchun ham bu tadbir Andijonda va boshqa viloyatimizning barcha hududlarida amalga oshirilmoqda. Bugungi o'sha mazkur matbuot anjumanini tashkil etishdan asosiy ko'zlangan maqsadlar shu kiber jinoyatchilikka qarshi kurashish, o'sha targ'ibot ishlarini yanada kuchaytirib, o'sha fuqarolarimizni huquqiy savodxonligini oshirishdan asosiy ko'zlangan maqsad shu hisoblanadi. Bunda eng avvalo sizlarni ommaviy axborot vositalari vakillarining alohida o'rni bor, chunki hammamiz o'zimizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz, boshqa har xil televideniya, boshqa ijtimoiy saytlar hammasida shu berib boriladigan bo'lsa, bu fuqarolarimiz ongiga yanada ham yaxshiroq va ta'sirchan ta'sir yetib boradi. Shuning uchun bugungi matbuot anjumanimizni shu oylik davomida targ'ibot tadbirlarini, kompleks tadbirlarini nimalar rejalashtirilgan shu oylik davomida? Cyber Month kompleks targ'ibot tadbirlarida shu matbuot anjumanida shularni hozir rejalashtirilgan ishlar bilan tanishtirish uchun so'zni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Davronov Jonibek Mardonqulovichga so'zni navbatni beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli tadbir ishtirokchilari. Bugungi kunda kiber jinoyatchilik butun dunyoda global muammoga aylanib boryapti. Millionlab insonlar kiber jinoyatchilarning maqsadlari girdobiga tushib, jabrlanuvchiga aylanib qolgan va katta miqdorda moliyaviy zarar ko'rgan holatlar ham ko'plab kuzatilmoqda. Ayniqsa ushbu soha rivojlanib borgan sari bundan g'araz maqsadda foydalanuvchilar ham ortib bormoqda. Bugungi kunda ularning hududida sodir etilayotgan jami jinoyatlar orasida internet va kompyuter texnologiyalari bilan bog'liq jinoyatlar nisbati keskin oshib bormoqda. O'tkazilgan tahlil natijalariga ko'ra, bugungi kunda viloyatimizda kiber jinoyatchilikning o'sish tendensiyasi kuzatilayotganligidan dalolat beradi. Bugungi kunda eng ommalashgan kiber jinoyatlar esa quyidagicha. Birinchisi, firibgarlar plastik karta foydalanuvchilariga kelgan SMS xabarnomalarning kodlarni to'lovini amalga oshirish, yutuqni berish kabi bahonalar orqali egallab, undagi mablag'larni o'zlashtirish. Ikkinchisi, shaxsiy ma'lumotlarni egallash va ularni oshkor qilish bilan qo'rqitib tovlamachilik qilish, ya'ni kiber tovlamachilik. Keyingisi, ijtimoiy tarmoqlarda zo'rlik ishlatish bilan qo'rqitish, haqorat, suiqasd holatlari, kiberbullying va boshqalar. Ushbu holatlarni oldini olish va aholining ogohligini oshirish maqsadida viloyat Ichki ishlar boshqarmasi mas'uliyati ostida korxona va idoralar hamda hokimlik bilan hamkorlikda bir qator kompleks targ'ibot tadbirlar o'tkazib kelmoqda. Shuningdek, bu borada viloyat Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi doirasida targ'ibot tashkilot tadbirlarini yuqori saviyada o'tkazishga qaratilgan kompleks chora tadbirlar to'g'risidagi farmoyish tasdiqlanib, iyul oyida viloyatimizda kiber jinoyatlarni oldini olish va aholini ogohlikka chaqirish, korxona va tashkilotlar bilan hamkorlikda kompleks profilaktik tadbirlar o'tkaziladi. Farmoyishimizning 2 lavhasiga muvofiq 20 ortiq chora tadbirlar amalga oshirilishi va barcha vazifalar bo'yicha muddati va ijrochilari aniq ko'rsatib berildi. Shuningdek, tadbirlarni o'tkazish bo'yicha viloyat va shahar tumanlarining ishchi guruhlar tarkibi tasdiqlangan. Bundan tashqari, shahar tumani ishchi guruhlar rahbarlari etib joylarda ichki ishlar bo'lim boshlig'ining boshlig'i belgilangan. A'zolari esa tumandagi mutasaddilar hisoblanadi.
Onlarki yoldaş kardeşlerim, ben işçi olarak hazırlandım. Gerçekinizde bizlerimizin parmağının cürasını sorsuz bacarışımızda uçlu tabirde yukarı sebebi tutuluş tamirleşmemizi sorun olamaz. Tabir yakında parçanın mühendatı sağlıksa olup olurlar. Bu olabiliriz için rahmet. Rahmet. Keyingi so'z navbatini tadbirning tashabbuskori va hamkor tashkilot vakili Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiber xavfsizlik markazining mas'ul xodimi mayor Umidjon Hamratulov kelamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman qatnashchilari. Mana oldimizda bir oy davomida juda katta tadbirni boshlab turibmiz. Bu tadbirimiz bir oyga mo'ljallangan bo'lsa-da, lekin asosan bir oy bizga yetmaydi. Bir oy davomida faqatgina ma'lum bir qismlargagina kirib borishimiz mumkin, aholining ma'lum bir qismigagina. Lekin bu tadbirlarni asosan yil davomida, ya'ni har kuni 2 soat sayin buni rivojlantirib, hammaga yetkazib borishimiz kerak bo'ladi. Bunda mana hurmatli jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari, blogerlarning bizga juda katta yordami kerak bo'ladi. Bu tadbirni o'tkazishdan asosiy maqsad nima? Asosiy maqsad bugungi kunda dunyo statistikasini oladigan bo'lsak, nafaqat bizda kibir jinoyatlar soni ortib ketmoqda, balki dunyoda ham xuddi shu tendensiya kuzatilmoqda. Biz doimiy ravishda tahlillar, o'rganishlar natijasini davlatimiz rahbariga kiritganimizda, bu yechimi nima degan savol berdi bizga. Biz shunda javob, yagona javob, rivojlangan davlatlarda ham yagona javob faqatgina shu aholimizda, fuqarolarimizda shu raqamli texnologiyalarga bo'lgan munosabatni o'zgartirish, ya'ni ularda shunga nisbatan o'zgarish, ulardan to'g'ri foydalanish bo'yicha targ'ibot ishlarisiz shu narsani qilolmaymiz. Mazkur turdagi jinoyatlarni jabrlanuvchilarini oladigan bo'lsak, asosan shu o'zimizni qora ko'zlar, o'zimizni fuqarolar hisoblanadi bugungi kunda. Misol uchun bir oddiygina bir nimani aytib beradigan bo'lsam, kest aytib beradigan bo'lsam, bir o'qituvchimiz mana yaqinda bo'lgan holat, o'qituvchimiz o'zi informatika o'qituvchisi, kompyuterni yaxshi biladi, lekin qayerdandir bir virus kelgan, butun hamma shaxsiy ma'lumotlari egallangan, bundan tashqari bank kartochkasidagi pullar ham o'g'irlangan. Plyus bu bilan cheklanib qolmasdan, haligi firibgar deymiz, jinoyatchilar, bu bilan cheklanib qolmasdan o'sha fuqaroyimiz, o'qituvchimiz nomiga kredit rasmiylashtirgan. Kreditdan juda kam summa emas, bir yil davomida ushbu summani 10 million atrofida o'qituvchilarimiz oladigan bo'lsa, 200 million, 300 millionga yaqin kredit rasmiylashtirgan. Yani kredit rasmiylashtirganda endi mana ariza bilan murojaat qilyapti bizga. Bu yerda ko'pchilikda savol tug'iladi, bu jinoyatlar o'zi ochiladimi yo'qmi degan. Yoki mana Andijon viloyati boshqarmasining xodimlari bu jinoyatni yashirib o'tiribdi, yoki bizga ochib bermayapti, yoki bu bizni jinoyat ustida ishlamayapti degan juda katta e'tirozlar bor. Buni ham mana hozir tushuntirib beramiz. Rivojlangan davlatlarni yana o'rganamiz, chunki ularda bu jinoyatlar 10 yil, 15 yil oldin sodir bo'lib, hozirgi kunda ma'lum bir boshqa usullar sodir bo'lyapti. Bizda eng oddiy usuli mana bank klassifikatsiyasiga kodini berib qo'yish. Endi ularda jinoyatni fosh etishi 17% tashkil qilgan bo'lsa rivojlangan davlatlar, chunki ularda sal murakkabroq jinoyatlar sodir etilyapti. Bizni respublikamiz hududida bo'lsa, bu ko'rsatkich hozirgi kunda jinoyatlarning haligi murakkablik darajasiga ko'ra 35%, 40%ni tashkil etib kelmoqda. Ya'ni har bir fuqaroyimiz biz uchun shu har bir fuqaroning murojaati biz uchun qonun bilan barobar, har bir ustida alohida alohida ishlaymiz, har bir ustida ma'lum bir vazifalarni bajaramiz. Ma'lum bir vaqtlar talab etiladi. Masalan, bitta jinoyatni fosh etish uchun kamida 15-20 ta so'rovnomalar amalga oshiramiz. Bundan tashqari 4-5 ta hududlarga komandirovochnik deydi, xizmat safarlariga borib kelaman. Hozir ham 10 dan ortiq xodimimiz xizmat safarlarida, shu aynan bank klassifikatsiyalari bilan bog'liq jinoyat.
Ya'ni bu turdagi jinoyatlarni ko'radigan bo'lsak, buni ma'lum bir sodir etilgan joyi yo'q, kim tomonidan sodir etildi, qachon sodir etildi degan savol bo'lishi mumkin, lekin joyi, qayerdan turib sodir etildi degan narsalar biz uchun qorong'u. Uni o'rganish uchun ma'lum bir o'sha vaqt talab etiladi, ma'lum bir jarayonlar talab etiladi. Ushbu jarayonlar esa davomida fuqarolarimizni turli xil o'sha noroziligiga sabab bo'lmoqda hozirgi kunda. Ya'ni o'sha ma'lum bir zapruslar javobini olishimiz kerak. U tergov jarayonida isbotlash uchun yoki boshqa holatlar uchun bizda aynan hujjatlar bilan ishlayapmiz. Shu sababli biz ushbu hujjatlarni to'plash uchun 15 kun, 20 kun, hattoki 3 oygacha bo'lgan muddatlar ketadi. Ushbu jinoyatlarni fosh etish uchun. Ma'lum bir jinoyatlar chet davlatlar bilan bog'liq bo'lganligi uchun uni ochish uchun yillab bizga vaqt ketadi. Shu sababli mana shu jinoyatlarni eng samarali usullardan biri oldini olish usullardan biri bu faqatgina targ'ibot hisoblanadi bugungi kunda. Boshqa usul bilan buni oldini olish mumkin emas. Targ'ibot bugungi kunda mana ko'radigan bo'lsak eng ta'sirchan usullardan foydalanib targ'ibot o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ma'lum bir videoroliklar, kontentlar, YouTube'li o'yinlar, boshqa targ'ibot usullaridan foydalanib ushbu jinoyatlarni oldini olishda o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak bo'ladi. Endi mazkur targ'ibot tadbirimizni huquqiy asoslarga to'xtaladigan bo'lsak, muhtaram prezidentimizning mazkur yildagi davlat dasturlarida belgilangan vazifalar davomida ushbu tadbir o'tkazilishi belgilangan. Ya'ni davlat dasturi belgilangan. Davlat dasturining 30-bandida butun respublika bo'yicha fuqarolarimizni kibr madaniyatini oshirish topshirig'i yuklatilgan. Mazkur topshiriqda ommaviy axborot vositalari, Ichki ishlar vazirligi, davlat va hokimiyat organlari va boshqa mas'ul davlat tashkilotlari mas'uliyati belgilangan. Mazkur prezidentimizning farmonlari asosida tuman hokimining farmoyishlari, bundan tashqari Ichki ishlar vazirining farmoyishi, Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasining farmoyishlari qabul qilingan. Mazkur targ'ibot tadbirlari bir oy davomida davom etadi va bugun mana ochilish marosimi, ya'ni matbuot anjumani va 31 iyulda mazkur targ'ibot tadbirlarimizning yakuniy marosimi bo'ldi. Endi targ'ibot tadbirlarimiz davomida turli xil usullardan foydalangan holda, ya'ni bozorlarda, maktablarda, aholi gavjum bo'lgan aholi yashash punktlarida, bundan tashqari davlat tashkiloti muassasalarida, banklarda, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida targ'ibot tadbirlarimiz rejalashtirilgan o'tkazilishi. Bundan tashqari mana jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari, blogerlarimiz birgalikda shu matbuotda yoritib borsak, aholiga ko'proq yetib boradi bu biz qilayotgan targ'ibot tashkilot ishlarimiz. Biz faqatgina ichki ishlar yoki hokimiyat organlari o'zimiz yugurib buni orqasidan qilsak, bu hech qayerga bora olmaymiz. Hamma fuqarolarimizni qamrab ola olmaymiz. Shu sababli mana ommaviy axborot vositalarining bugungi kundagi roli biz uchun beqiyos hisoblanadi. Shu sababli ham mazkur tadbirlarda sizlarni faol tarzda qatnashishingizni so'rab qolamiz. Endi targ'ibot tadbirlarimiz davomida turli xil tanlovlar o'tkazish rejalashtirilgan. Maktab o'quvchilari o'rtasida IT olimpiadalar shaffof o'tkazilishi uchun turli xil prilojeniyalar, ya'ni ilovalardan foydalangan holda, axborot tizimlaridan foydalangan holda o'tkaziladi. Bundan tashqari mana jurnalistlar, axborot vositalari, blogerlar o'rtasida eng yaxshi kontent muallifi tanlovi targ'ibot tadbirlarimiz davomida 10 dan ortiq shunga o'xshagan tanlovlar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari
Mana viloyatimizda mashhur IT yo'nalishi bo'yicha fuqarolarimiz bor. Chet elda ta'lim olib, respublikamizda xizmat qilayotgan fuqarolarimiz bor. Mashhur shaxslar bor, mashhur blogerlarimiz bor. Ular ishtirokida video podkastlar, ya'ni aholini tiliga mos ravishda yetkazish maqsadida video podkastlar o'tkazish. Televideniyalarda birgalikda shu chiqishlar qilish rejalashtirilgan. Mana bu tadbirlarimiz dastlab 1 iyundan 30-chi kecha yakunlandi. İyul oyigacha Jizzax viloyatida o'tkazildi. Jizzaxda mana ko'rishlar mumkin. Doimiy tadbirlarimiz yoritib bordik. Ommaviy axborot vositalaridan, televideniyalardan, bundan tashqari biz o'zimizni kanalimiz bor, mana Cyber Turistiki. YouTube'da ham, Instagram'da ham, Telegram'da ham mazkur kanalni doimiy ravishda yuritib boramiz. Buni yuritishdan asosiy maqsad shu fuqarolarimizni hamma qatlamiga, ham barchaga yetib borish uchun biz tadbir o'tkazamiz. 100 ta, 200 ta fuqaromiz undan xabardor bo'lishi mumkin. Lekin kanalimizda 1000 dan ortiq fuqarolarimiz undan xabardor bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shu sababli ham mana Cyber102 kanalimizni doimiy ravishda yuritib boramiz. Sizlardan iltimos bo'ladi, mazkur tadbirlarda birgalikda shu faol qatnashsak, fuqarolarimiz ham kibir jinoyatlar tuzog'iga tushib qolishdan, shu firibgarlar tuzog'iga tushib qolishdan birgalikda asragan bo'lamiz. Qurbonli matbuot anjumani ishtirokchilari, endi ochiq savol-javob yursak, qanaqa o'zingizlarni qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa, o'zingizlar bilan ko'pchiliklar bilan gaplashganmiz, boshlaganmiz. Kundalik hayotimizda ko'p uchrayapti hozirgi kunda kibir jinoyatchilik, kibir firibgarlik, boshqa holatlar. O'zlarni qiziqtirayotgan shu bugungi mana mavzuga oid yoki o'zingizlar qanaqadir shu oldini olish bo'yicha qanaqadir o'zlarida yangilik bo'ladigan bo'lsa, biz bilan o'rtoqlashinglar, marhamat. Qanaqa savol-javob bo'ladigan bo'lsa, mutaxassislarimiz javob berishga tayyor. Marhamat. Beriladigan qimmatbaho sovg'alar, ishtirok etuvchilar va boshqa shu kabi ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Yozsangizlar bo'ladi, kibiroylik.uz. Shu rasmiy qarorda ham bor, qarorga qarab qolamiz bu. Boshqa ma'lumotlar ham bor. Shunda boshqa qo'shimcha savollar bo'lsa. Rahmat, ikkinchi savolingizga to'xtaladigan bo'lsak, bular hamkorlikka tayyormiz. Biz doimiy ravishda bundan tashqari mana boshqa yo'nalishlar bo'yicha
qilib boramiz. Hozir taklifingiz juda ham bizga ma'qul. Agar kimdir qaysidir holat yoki qaysidir jabrlanuvchi bo'yicha shu intervyu olish yoki fuqarolarimiz shunaqa kibr jinoyatchilar tuzog'iga tushib qolmasliklarini oldini olish maqsadida ishlab chiqiladigan har qanday kontent yoki videorolik bo'lsin, reels bo'lsin yoki boshqa bir ma'lumot bo'lsin, biz doimiy hamkorlikka tayyormiz bo'yicha. Faqatgina bizda bo'ladi, bu yerda hamma uchun qonun barobar. Shaxsning yuzini shu ma'lum bir o'sha belgilar qo'ygan holda nima qilsak maqsadga muvofiq bo'lardi. Chunki har xil holat bo'lishi mumkin. Hozir biz faqat bank plastik kartochkalar bilan bog'liq holatlarni sanadik. Bundan tashqari bugungi kunda juda ham mana murojaatlar bo'yicha ko'payib ketgan, ya'ni shaxsiy ma'lumotlarni tarqatish orqali qo'rqitish, ya'ni qo'shnisi turmush o'rtog'i, qo'shnisini turmush o'rtog'ini o'sha turmush o'rtog'ini xo'jayin Rossiyadaligidan foydalanib uni qo'rqitib ma'lum bir narsa talab qilish evaziga doimiy ravishda shundan narsa talab qilib kelish holatlari judayam bugungi kunda ko'payib ketgan. Ya'ni qo'shnisi buni ijtimoiy tarmoqda sen shunaqa rasmiy tarqataman yoki boshqa qilaman deb, bugungi kunda hozir sun'iy intellekt, Photoshop oddiy holga aylandi hozir. Sun'iy intellekt bu narsani yaratib beryapti. Rasmni bersangiz bemalol xohlagan sizga o'sha natijani chiqarib beradi. Shunaqa qilib qo'rqitib haligi soddadir xalqimizni o'sha nimasiga kirib shunaqa holatlar ham juda ko'payib ketgan. Bu holatlarda ham biz shu nimaga hamkorlikka tayyormiz. Birgalikda kontent tayyorlashga tayyormiz. To'g'ri aytdingiz, formal holat chiqib hurmatli fuqarolar, kibr jinoyatlar tuzog'iga aldanib qolmang, tushib qolmang desa bizni eshitmaydi hech kim. Bu oddiy hol sifatida qabul qilinadi. Lekin mana shu hurmatli blogerlarimiz, jurnalistlarimiz chiqib bugungi kunda turli xil kontentlarda ham turi ko'payib ketgan. O'sha usullardan foydalangan holda shu targ'ibotni yetkazsak ularga yanayam qulayroq, osonroq, yetkazish ham soddaroq bo'lardi. Rahmat, biz hamisha hamkorlikka tayyormiz bo'yicha. Istalgan ma'lumot bo'yicha birgalikda ishlaymiz. Yana kimda savol bo'lsa, marhamat berishlar mumkin. Assalomu alaykum. Vodiy bozor telegramlar rahbari Musab Zabdiyman. Avvalo shu tashkilot tashkil qilganlarga shu hozir kundagi dolzarb bo'lib turgan muammoni ko'tarib Afg'onistondan juftlik alohida rahmat. Endi shu yerda zalda qanday klassifikatsiya bor? Yana bir ogohlik. Bizda aytdingiz hozir 10 yil 10 yildan keyingi chet eldagilar ketib ketdi, yana haqiqatda to'g'ri. Chet el shu darajada bo'lib ketgan. Oddiy klassika katta joyda bo'lsa, u ketib qoladi bundan apparatlar bor-da. Endi bizda uloq yo'q, uloq qilish, uloq qilish yo'q. Ya'ni bu yerdagilarga aytmoqchimanki, hammamiz klassikadan narsa olamiz o'zimizlarda. Ko'zini ko'ramiz-da. Avvalo o'zimizdan boshlab olsak, ya'ni mana shu yerda ko'zini bermasdan terminalga o'zim keberaman deb adashib 90%dan ko'zini aytadi. Ya'ni bu narsa o'zi qonunda ham mumkin emas bo'lsa kerak, ko'zini so'rashi mumkin edi. Savdogarlar, ya'ni ko'zini bering aka desa, so'ng endi shu yerda aks bo'ladi-da. Ya'ni shular ko'zini aytib o'shni, ya'ni targ'ibot shunday qo'shib kelsa, ya'ni qonunda mumkin emas, sen ko'z so'rashing mumkin emas. Odamlarga terminalingni ber, o'zi telefon ko'rsin deb qo'shib kelsa targ'ibot jarayonlariga maqsad muvofiq bo'ladi. Ikkinchi savol yana bitta juda telegramda ommalashayotgan narsa bor. Odamlarni yuzini olyapti, misol meni rasm olyapti, meni ayting rasm olyapti, o'zi progressiyapti, ya'ni Musab Zabbek bo'ldi shu meni kartalarimga to'g'riladi. Tezda misol 5000 pul ishlab oling, onam borib qoldi, 1000 pul ishlab oling, bu endi chirkin Andijon territoriyasi, bu Toshkentda bo'lyapti, biz endi yetib keldi. 3 yil oldin bir tarif telefon qilyapti, shunaqa bo'lyapti, nima qilay deyapti-da. Ichki ishlarga arz qildim deyapti, ichki ishlar demaydi, ko'p, qarzda ko'p. Siz nima qilasiz bu jarayonda? Ming so'm qilasan, kartani ber, bo'lib turasiz, ming so'm qilasan, kartani olingda ichki ishlarga qo'shib bering, bu kartada ishlayapti bu. Bu kartaga pul yig'yapti, meni nomimdan pul yig'yapti, bering, tezroq topadi. Endi ichki ishlarda bazasida bor, Rossiyadagi nomim bilan yaling olib turib, ishchilarga jarayon yordam beringlar, ko'rsalarga o'zimizda o'sha jarayon ishlab kelgan, o'sha telegram asosida kelgan yo'nalishni berdik. Ya'ni odamlarga ham bo'lsa-mi, xola shunaqa holat bo'lsa,
o'zining nomiga profil ochib turib, rasmini qo'yib turib, bu so'rash holat bo'lsa, ichimga 1000 so'm tashlab turib, kartada tajribani olgan ma'lumotini ichki ishlarga arizaga qo'shib bersa, jarayon yordamlashadi. Ya'ni xalq bilan ichki ishlar yordamlashsa, bu jarayonni o'tishimiz kerak. Bitamiz olmasa bir 5 yil uzoqqa o'tib ketamiz bu kiberhamolatdan. Hozir endi bizda xalqimizga yangilik bo'ldi, 5 yil buyog'iga yetkazildi bu IT sohasi bizga. Bundan o'tadigan bo'lsa, shu sizlarning yordami tayyormiz, bo'lmasiga ta'minotga boshqaga ham, boshqa yordamchilarga, boshqa viloyatlarga ham aytamiz. Ular ham hamkorlarimiz bor, kanallar, boshqalar aytayotgan tadbirlarni o'tkazsak, ya'ni ogohlantirsa biz yordam ish tayyormiz. Hamkor ish tayyormiz. Rahmat. Rahmat. Birinchi savolga keladigan bo'lsak, juda yaxshi taklif. Biz hamkorlikka tayyormiz. Bu bo'yicha mana Saylov Music kanalimizni ko'radigan bo'lsak, bu bo'yicha materiallar ham, videolar ham joylab boramiz, to'g'ri. Bu kanalni hech kim nima qilmaydi, hali ko'rmaydi. Nimaga? Sababi bizni eng katta nimalarimizdan biri, o'sha muammolarimizdan biri, shu xalqchi tilda oddiy qilib tushuntirib nima qila olmaganmiz. Ya'ni bu uchun mana sizlardan yordam so'raymiz. Shu birgalikda shu narsalarni qilsak, juda effektivli, samarali bo'lardi shu narsa. Bu bo'yicha hamkorlikka tayyormiz. Endi ikkinchi savolga to'xtaladigan bo'lsak, juda to'g'ri aytdingiz. Bu jinoyat, bizga endi kelib kelmoqda. Endi bu holatlar mana hozir Toshkentda o'qituvchilar orasida tarqalgan. Gruppada hammaning studenti bor. Hammaning studenti bor. Grupa açıp koyuyun, grupalarda açıp, Telegram'da haliyle okutucular tavşanı verip oraya, daim ilerlemişti. Bir faalat ücreti, 200'den artık talebe öz tavşından okutucularla faalatla kutlaşa verildi. Yani kanka koyuyun. Okutucunun Telegram'da profilini oynayan, o şeyde koyuyun, hava rastlığında koyuyun, buraya koyup koyuyun, namlayan okutucularla koyuyun, koyuyun, nasıl yazıyor? Bu şu grupa değil, iştirakçılar yazıyor. Studentler değil mi? Kursan, numaralar, talebeler yazıyor. Numar falan, o şey, numar yakara. Benim pul numar tutturken, kartan benim. Benim bazı saatleri vaziyet dedim, borgen de taşıveremedi. Kartasını taşıyabildi. Şimdi student, onu numar yakara ve ustazım şekliydi. Bugün pul ötkiz var ya, numar. Student, okutucunun haber yok. Kim bir sinchga ustidan ko'ryapti, menimcha bu ustoz sizga hali tashakkur edik, shunaqa yordam bergansiz deb qiqir qilib savol beryapti unga dars paytida. Keyin o'qituvchi hayron, men bunaqa so'ragani yo'q shundan desa, hali grupada o'tirgan edi, men ham tashladim, men ham tashladim deb bir-biriga ularni aytyapti. Keyin o'qituvchi sizga ariza qilyapti. Ko'radigan bo'lsak, jinoyatchini shu ma'lum bir texnik tadbirlar davomida aniqladik, o'shanda ko'radigan bo'lsak, jinoyatchi shu o'zini nimasi o'quvchisi yoki o'sha nima deb ishga o'quvchi bo'lib chiqyapti. Shunaqangi bir holatlarimiz ham uchrab turibdi. Endi bu hozir mana sekin-sekin boshqa viloyatlarga ham tarqab, turli xil shunaqa ko'ngilsiz holatlarga olib keladigan darajada holatlarga uchramoqda. Mazkur jinoyatni eng yomon tomonlaridan biri mana bugungi kunda moliyaviy piramida, onlayn qimor bilan bog'liq holatlar mavjud. Mazkur onlayn qimor, moliyaviy piramidani oxiri yo'q. Oxiri qarzga botib, qarz bo'yningacha qarz bo'lgandan keyin oxiri suisidgacha bor. Bunaqa holat juda ham ko'plab uchramoqda. Bunaqa holat. Rahmat, biz hamkorlikka tayyormiz. Nima materiallar, nima bo'lsa biz hamisha tayyormiz. Yana savol bo'lsa beringlar, ba'zi javob berishga tayyormiz. O'zingizni qiziqtirgan bizga shu jinoyatchilik oldini olish bo'yicha kiber xavfsizlik yo'nalishi bo'yicha qanday yana takliflar bo'lgan bo'lsa beringlar. Buni hammamiz bilamiz, hech kimga sirmas, yangi emas.
Lekin shunga qaramasdan biz shunaqa narsalarimiz borki, demak, fuqarolarimiz o'zini boshqara olmasa, demak, davlat xizmatchilari ta'sir ma'noda ularni boshqarishiga to'g'ri ko'rsatib qo'yish kerak. Chunki kiber xavfsizlik bo'yicha ko'plab ma'lumotlar sizlarda bo'ladi, oddiy odamlarga ko'p ham bo'lmaydi. Shu nuqtai nazardan bizda ham shunaqa muammolar bor, bizda ham shunga o'xshagan muammolar bor. Uchraganligi uchun taklifimni aytmoqchiman, ya'ni kim mana shu aytyapsiz, endi hozir aytayotganlaringiz ichida o'qituvchi bilan o'quvchini o'rtasida to'g'ri firibgar tushyapti. Fuqaroviy munosabat o'qituvchiga yordam beryapti, boshqa bo'lyapti. Bu yerda o'z xohishi bilan tashlab beryapti-da o'quvni, mablag'ni. U unga birov majburlamayapti. U yolg'oniga qurbon bo'lyapti, to'g'ri, lekin u o'z xohishi bilan tashlab beryapti. Shunaqa holatlar borki, siz hozir boshida ham aytib o'tdingiz mana. Qachonki birovni pasportiga falon summada kreditlar rasmiylashtirib olgan. Mana shu masalada bir taklifim, mana shunaqa holatlarda, ya'ni kredit olishlarda bosqichini biroz bo'lsa-da qandaydir shaxsni o'zini tasdiqlaydigan bir qismi bo'lishi kerakmi deb hisoblayman. Chunki haqiqatdan ham meni nomimga yoki men paynetdan yoki masalan chegaradan chiqib ketayotgan fuqaro o'z-o'zidan pasport qilib beradi. U O'zbekistonga ham beradi pasportini, Qirg'iziston Respublikasining chegarasiga ham beradi. Biznikilarda-ku biz tahlil qilganmiz, biz bu bo'yicha ishlaganmizda, biznikilarda bunaqa muammo yo'q, lekin Qirg'izistonda turib bir haligi posrednik bolalar paydo bo'lgan. Ular shunaqa tirikchilik qilishadi-da shundan. Shu posrednik bolalari hamma fuqarolar pasportlarini Qirg'izlardan oladi. Qirg'iz chegarasidan endi qanday uslubda qanaqa qilib oladi bilmaymiz, lekin oladi. Shun bilan kredit rasmiylashtirib ketyapti. Demak, bunaqa oson kredit berish tizimini biroz bo'lmasa qandaydir masalan davlat xizmatlari agentligi orqali kluchlar bor, elektron kluchlar bor. Har bitta fuqaro kirsa beradi bu narsa. 30 ming so'm, 40 ming so'm mablag' turadi bo'lsa. Mana shu kluchlarga bog'lab qo'yish taklifini bermoqchiman. Ya'ni shunaqa bo'lsa, kredit olishda shunda odamlar aldanib qolmaydi. Shunda o'z-o'zidan birovni nomiga kredit kelib chiqib qolmaydi. Agar fikrimni tushuntira olmagan bo'lsam, rahmat. Rahmat, sağ olun. Juda to'g'ri, juda dolzarb masalalarni ko'tardingiz, mana shaxsiy ma'lumotlar bilan bog'liq. Ya'ni o'sha chegara punktidan ketganda, buni holatimizda juda tuzatilgan, ya'ni Qirg'iziston Respublikasiga ketganda shunda ko'p yo'q qolib, bundan ma'lum maqsadlarda foydalanish holatlari ham uchragan bizning amaliyotimizda. Endi bu holat bo'yicha endi yuqorida normativ hujjatlarimizga bundan tashqari kelishuvlarga erish oldida turibdik bo'yicha. Bo'yicha ham ishlar davom ettirilmoqda. Endi shu masalalarni oldini olish uchun baribir shu fuqarolarimizni o'zini ozgina bo'lsa ham shu shaxsiy ma'lumotlardan himoyalanadi. Birovga berib qo'ymaslik bo'yicha himoyalanish masalalarini ma'lum bir tadbirlarimizni oldida amalga oshirish nimamiz bor, rejamiz bor bo'yicha. Endi ikkinchi savolga keladigan bo'lsak, bu kredit olishdagi ma'lum bosqichlar juda to'g'ri samarali taklif bo'lardi edi. Bu biz bu bo'yicha Markaziy bank, bundan tashqari to'lov tizimlari, to'lov tashkilotlari bilan hamkorlikda fuqarolarning pul mablag'larini o'zlashtirish holati bilan bog'liq holatlarni oldini olish bo'yicha turli ishlarni amalga oshirmoqdamiz. Hozirgi kunda bu bo'yicha xavfsizlikni ta'minlash maqsadida Prezidentimizning 380 sonli qarorlari chiqqan. Mazkur qaror asosida Markaziy bank hamda to'lov tashkilotlari to'lov tizimlari kiber jinoyatlardan bundan tashqari fuqarolarimizning kiber jinoyatlar qurboniga bo'lib qolmasligi uchun bank plastik kartochkalardagi mablag'larni o'g'irlanishini oldini olish maqsadida shu tegishli topshiriqlar berilgan. Yil oxirigacha bo'yicha turli xil ishlar amalga oshirish rejalashtirilgan. Buning ichida kredit masalasi, pul o'tkazmalari masalasini takomillashtirish ham nazarda tutilgan. Yana qo'shimcha ravishda shu sizga nima ommaviy axborot vositalari yoki nimalar orqali xabar beramiz bo'yicha kredit masalalari bo'yicha xabar beramiz.
Markaziy bankdan mazkur tadbirlarimizga nimalar jalb etilgan, asosiy xodimlar hozir bugungi kunda shu ishtirok etishyapti ular ham. Shu takliflarni yozib olishib, o'zlariga shu fuqarolar xolasi yurganda ham o'zlariga tegishli xulosalar chiqarib chiqarishadi. Hujjat ko'tarib borsangiz, o'rtoq Bahodir aka, bankdan kredit olish ancha vaqt talab qiladi, energiya talab qiladi, lekin qanday qilib bitta pasporti evaziga na egasi yo'q, na hech narsasi yo'q, demak bu yerda или uyushgan bir anaqa harakati yo'q, yuzaga keladi, yo'q bo'lmasa tahlil qilish qiyin bo'lar ekan bunaqa holatda. Shuning uchun albatta bunaqa integratsiyalarimiz bo'lishi kerak, o'zaro bank, ichki ishlardagi boshqa tashkilotlar o'rtasida. Shunaqa integratsiya bo'lmasa ekan, biz o'zimizni hozirgi pozitsiyamizda qolaveramiz. Ya'ni shu oldini, barvaqt oldini olish yo'nalishiga o'tolmaydi, shu rejimga o'tolmay qolamiz. Shaxsiy fikrim. Shu juda ham sodda ko'rinadi. Biz jahon tajribasini o'rganib ko'rganimizda, biz Turkiya yoki Xitoy yoki boshqa mamlakatlarni ko'radigan bo'lsak, Turkiya mutaxassislariga savol berganimizda shu bank plastikachilar bilan bog'liq jinoyatlar qanaqa qilib oldini olamiz desak, mana shu suv bo'lsa shu o'g'irlatdimi, shu sog'siz ijoriy degan jumla bor ekan ularni ishlar bilan hozirlar orasida. Ya'ni bank plastikachilar bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish bizda deydi 3-4 yil davomida doimiy ravishda targ'ibot o'tkazganmiz. Hozir bunaqa holat yo'q, lekin ma'lum bir o'sha bugungi kunda kibir jinoyati murakkabroq turlar uchramoqda. Lekin oddiygina mana yuqorida ham jurnalistlar aytib o'tdilar, oddiygina kod 4-tali raqam istalgan savdo tashkilotiga integratsiyami yoki bu bo'yicha bir necha bor ichki ishlar vazirimiz tomonidan ham murojaat bilan chiqildi, ichki ishlar boshqarmamiz boshliqlar tomonidan ham bir necha bor murojaatlar bilan chiqildi. Bank plastikachilarda 4-ta raqamni hech kimga aytmaydilar. Savdoga so'raydi, so'rasa oyni o'shani ber bir daqiqaga, shuni o'zim berib beraman deb aytishimiz kerak edi. Shuni ba'zi paytda o'zimiz ham qilmaymiz, e'tibor bermaymizda aytamiz shuni. Oddiygina shuni nima buni chet ellik bir fuqaroga shu plastikachilar kodini ayt desangiz, nimani ber deydi. Oddiy elementar narsa. Bundan tashqari mana SMS keladi o'zimizga ham qandaydir to'lov amalga oshirayotgan bo'lsak yoki boshqa to'lajenlar to'lov qismlari to'lajenlardan foydalanayotganda SMS keladi. SMS pastiga yozib qo'ygan mazkur kodni hech kimga bermang, kodni faqatgina bank firibgarlar tomonidan so'raladi. Bank xodimi yoki to'lov tashkiloti to'lov tizimi xodimi hech qachon so'ramaydi. Mana yaqinda nomimiz bo'yicha prezidentimizni tashabbuslari bilan butun ommaviy axborot televideniyalarida shu kibir jinoyatlar bo'yicha ko'rsatuvlar berildi. Milliy TV'da, Sevimli O'zbekiston 24, boshqa shu katta katta auditoriyaga ega bo'lgan televideniyalarda ko'rsatuvlar qildi. Shaxsan o'zimiz chiqdik. Bundan tashqari bank xodimlari, mutaxassislar ishtirokida o'shanda bitta nima qilib ko'rdik biz. Milliy TV'ni nimasini ko'rsanglar ham bo'ladi o'zinglar. Oddiy eksperiment qilib ko'rdik. Shu ko'rsatuv davomida o'zida kelib qoldi. Qani nimada o'tirgan, shu studiyada o'tirgan teletomoshabinlarni birorta otasini, onasiga biz telefon qo'ng'iroq qilib ko'ramiz. Qay darajada ishonuvchan ekan degan savol nima bo'ldi? O'rtaga tashlandi. O'sha zavod telefon qildi. Bitta masala bank bilan bog'liq masala, ya'ni oddiygina shu siz yutuqli sovrin yutib oldingiz, yutuqli sovrinni olish uchun sizga bank plastikachiga ayting desa aytyapti hammasi. Aytib hozir sizga to'rtta dunyoviy kod boradi, shuni aytsangiz bizni yutuq ishtiroki nimangizni yutug'ingizni olib ketasiz televideniyadan deyapti desa hammasini aytib beryapti. To'rttali kodni ham aytdi, boshqani ham aytdi. Keyin televideniyada shu efir davomida xo'jayin kelib qoldi. Kelib nima qilyapsan dedi, shunaqa yutuq yutyapman dedi, telefonni oldida sen uchun pashenik aldayapsan deb o'sha tema burilib ketib qoldi.
Bundan tashqari mana bugungi kunda yana rivojlanib ketmoqda bu narsa. Ukraina, Rossiya va bizga kelib keldi mana. Soxta tergovchi, soxta doktor nomi ostida qo'ng'iroq qilish. Toshkent shahrida bu holat bo'ldi. Ya'ni men tergovchiman, qizingiz og'ir ahvolda, zudlik bilan hozir operatsiyaga kelib ketyapti, 1000 dollar, 10000 dollar miqdorida pul kerak bizga operatsiya uchun degan. Hozir bir nimamiz bor edi, ishchimiz. Shu olib berib yuborsanglar biz operatsiyani boshlab tura olamiz degan. Haligi endi olam qo'rqqanini uyda pulni olib chiqib o'sha nimaga berib yubordi. Bu jinoyat rasman rivojlanib ketib qoldi. Shuni televideniyada shuni ham eksperiment qilib ko'rdik, bitta jinoyat turi sifatida, ya'ni qo'ng'iroq qildik bir o'sha nimada o'tirgan, studiyada o'tirgan qatnashchini onalariga telefon qildik, telefon qilib shunaqa sizni qizingiz shunaqa ahvolda desak, hech qanaqa narsani so'rash yoki boshqa nima qilish anaqasi yo'q, holati yo'q. Qayerga nima yetkazib beray, men hozir plastikdan tashlab beraman deyapti. Ya'ni bu bizni xalqimizni eng haligi nozik nuqtalardan biri, ya'ni bola jonligi. Bolasi uchun kelimizni jonni ham berib yuboradi. Pul qizig'i yo'q bu yerda, yoki boshqa narsaning qizig'i yo'q. Shu pulni tashlab beraman deyapti. Istalgan ko'rinishda tashlab beraman deyapti televideniyada shu narsa. Bu narsalarga endi vaqt, muddat, fuqarolarimiz o'zida tushuncha bo'lsa, hech qachon aytmaydi u bo'lmasini. Ozgina shu nimadan foydalanib qolishyaptida jinoyatchilar o'zini g'arazli maqsadga erishish uchun fuqarolarimizni shu soddadilligi, ishonuvchanligi, shularga ishon, shulardan hozirgi kunda foydalanib qolyaptida. Agar fuqarolarimizga shu narsalarni yetkazsak, fuqarolarimiz hayotda aytmaydi, firibgar, jinoyatchi, sen kim aldayapsan deb nima qilib qo'yadi, joyiga solib qo'yadi hammasi. Bunun için şu sizlerle oradan bir dakika veriyorum. Assalamu alaikum hocam. Namazlı kurulayızdan. Azam Abdül Kırlar'ında o kibir cinayet Ali Paşa'nın rojdan yaptı. Kredit masalası da itibarlı bir masalı buldu. Halkımız Şan hocam halk. Bu sizlerle malum bugün değerli parça davranış kısmatları online bizim bulurken hatta bir kredit konuş nasıl bir nasıl düşünçün kimningdir imzosi shart emas, balki onlayn imzolash mumkin. Borib qaysi bankka borish shart emas. Elektron raqamli imzo zaruriyat paydo bo'ladi. Agar davlat xizmatlari markazlariga borsangiz, bugun eng kami inson kunda 50-60 nafar fuqaro elektron raqamli imzo olish uchun davlat xizmatlari markaziga murojaat qiladi. Va e'tibor qaratadigan bo'lsak, so'nggi 3 yil ichida hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlarni ham aynan elektron raqamli imzo bilan bog'liq joyi bor. Nega? Chunki mahalla raislari, o'sha mahalla yetkazilayotgan odamlarimiz fuqarolardan elektron raqamli imzoni olib kelib, tashlab bering, uyog'ini men hal qilaman deydi. Bu ham kibir jinoyati firibgarligiga aylanadi. Chunki elektron raqamli imzoda imzolangan bu haqiqat hisoblanadi. Siz borib men qilmaganman, men imzolamaganman deyishga haligi nima yo'q, asoslar bera olmaysiz, chunki elektron raqamli imzoni siz parolini bergansiz, elektron raqamli imzoni o'sha fuqaroga bergansiz. Va bundan tashqari bugun guruhlar paydo bo'lgan, onlayn davlat xizmatlari ko'rsatuvchi noqonuniy guruhlar. Men sizga palon narsa qilib beraman, palon narsa qilib beraman deydida, parol mana endi orqali kiritish zarurati bo'lmasa aksariyat xizmatlarimiz kirish zarurati yo'q 50% ortig'ida va onaydi orqali kirib xizmat foydalaning. Tabiiyki bu shaxsiy ma'lumotlarni o'g'irlanishiga, turli firibgarlik, tovlamachilik kabi jinoyatlarga yo'l ochib beryapti. Ushbu hozir ko'proq biz plastikdan pulni ushlab qolish, boshqa boshqa masalalarga e'tibor qaratyapmiz, lekin mana shu joyi esimizdan chiqib qolyapti, ahamiyat bersam. Sababi bu ko'z o'ngimizdagi narsada уже ayrim odamlarimiz plastikdan yoki kimdir falon qilib beraman degan narsani tushunib qoldi. Ishonuvchanlik kamroq. Lekin ana unga haligacha ishonyapti. Chunki atrofingizdagi mahalladoshingiz,
yoki real odam sizga qaytyapti-da. Tushuntirishimiz kerak, bo'lgan joyi bu yerda adliya tizimiga qaraydi, davlat xizmatlari markazi, soliq tizimi aynan elektron raqamli imzoni beradi va hokim yordamchilarining boshqarmalari ham umuman hammani o'qitishimiz kerak. Tushuntirish kerak ko'proq. Chunki mumkin emas. Nimaga hokim yordamchi so'raydi? Yordam beraman desam, o'zing qil deyish kerak. Bugun deyarli elektron zamon 70 dan oshgan onaxona, otaxona bugun telefondan bemalol foydalanyapti. Mana endi orqali bir daqiqada kirish mumkin. Shuni ham tushuntirish kerak bo'lish kerak. Sababi yerdagi ma'lumotlarni olish kimgadir yoqmaydi. Kimgadir yoqmaydi, hozir men tushuntiraman, bu jiddiy masala. Kimgadir yoqmayotgan bo'lsa bilmayman, lekin bu jiddiy masala. Huquqiy oqibatlari bor. Ishonsangiz, elektron raqamli imzo sizlarsiz, aynan sizlar tizimlardan sudlarniki birlashtirib qo'yish. Xodim. Chunki uchun boshqa odam nima qilgan? Imzolar bo'ldi. Hech kim asosda bera olmaydi bu masala. Shuni ham e'tibor qaratib, hamkorlikda shu narsalarni ham tushuntirish kerak. Deb o'ylayman. Bundan tashqari mana hamkasbimiz Abdulaziz aytdi, bu narsalarni qilish kerak. Men qiziq, men balki eshitmay qolgandim oxirida Andijon viloyatida o'tgan yil davomida qancha fuqaro aynan kibir jinoyati nimasiga qopqoniga tushdi va eng ko'p miqdor, eng kam miqdor qancha so'mdan so'mgacha bo'ldi yoki nimasini bir oldirib qo'ydi yoki uyini balki nimasi shuni bo'yicha ma'lumot bersanglar balki ma'lumot berilsa sal miyasiga tegadida qancha eng katta miqdor hozir aytyapmiz deyapmiz lekin odamlarimiz qachon shu yerdagidan pul chiqib ketishini o'ylab turib olamcha misol 1 million pulni oldirib qo'ydi 100 million pulini oldirib qo'ydi plastikdek degan fikrni eshitsa top devorib yeydi sal miqdorkoroq bo'ladi shuni ham agar sizlarda ma'lumot bo'lsa iltimos 1 yil davomida nechta fuqaro sizlarga murojaat qildi necha million so'm yoki qanchadir nimani firibgarlar olib qo'ydi eng kichik summa qancha eng katta summa qancha va firibgarlikka duch kelayotgan yoshlar kesim yosh necha yosh yoshmi kattami kichikmi yoshlar degani o'sha mazmun o'shani ham e'tiborga olish rahmat savol uchun juda borli nuqtamizga e'tibor berdingiz rahmat bu shaxsiy ma'lumotlarni himoya qilish masalasi judayam bugungi kunda biz oddiy ko'z bilan qaraymiz masalan ID kartamiz bo'ladimi yo pasportimiz bo'ladimi kserkopiyaga ham berib keta olamizda ustida turib qildirmaymiz yoki nusxa olib qolaman desa mayli olib qol deb keta olamiz keyin bu ikkinchi tomonni hech qachon o'ylamaymiz bu narsada shu fuqarolarimiz yana bir bor aytaman targ'ibot qilmasak buni yechimi sal kamroq bo'ladi chunki ta'sirli videolar qo'yib qilmasak juda qiyin endi to'g'ri aytdingiz judayam bu masala har qanaqa tizim yangi narsa o'ylab topmaylik buni asosiy ishlatuvchisi bu fuqarolarimiz fuqarolarimizni o'zida ozgina tushuncha shakllantirib olmasak shunaqa doim qiynalib yuraveramiz ya'ni nomiga kredit rasmiylashtirish holatlari juda ko'p o'zimiz ham nechi marta guvoh bo'lganmiz jinoyat ishlar jinoyat ishi ochilgan bo'yicha yoki boshqa bo'lgan har qanaqa tizimda ham bunaqa har xil xodimlar bor hamma joy bir xil emas fuqarolarimiz orasida ham bor bu narsa o'rta yoshda qilib turgan bo'lishi mumkin yoki davlat ishchi xizmatchilarini orasida ham bunaqa narsa uchrab turibdi bugungi kunda buni eng yaxshi nimasi mana har qanaqa jinoyatni ochish mumkin fosh etish mumkin lekin uni eng birinchi nimasi baribir profilaktika ya'ni uni oldini olish turadi agar buni oldini olmasak bu jinoyat sodir bo'laveradi tushuncha bo'lmasa bizda yoki shaxsiy ma'lumotlarni himoya qilish bo'yicha tushuncha bo'lmasa biz yana shu jinoyat nomiga tushib qolaveramiz bu bo'yicha mana yaxshi taklif aytdingiz shaxsiy ma'lumotlarni himoya qilish bo'yicha ham targ'ibot tadbirlarimiz davomida kontentlar tayyorlaymiz ta'sirchan kontentlar yoki viloyatlar rayon hududlariga chiqqanimizda mazkur nimalarni aytamiz bundan tashqari
xizmatlarni yaxshi aytdingiz. Ular asosiy eng ko'p fuqarolarimiz keladigan joylardan biri. Bu yerda ham targ'ibot tadbirlarini o'tkazib, bu bo'yicha qilamiz. Endi statistika masalasiga keladigan bo'lsak, bugungi kunda respublikamiz hududida o'tgan 2023 yil davomida 36 mingdan ortiq murojaat kelib tushgan fuqarolarimizga. 36 mingdan ortiq fuqarolarimiz kelib tushgan. Murojaatlar kelib tushgan fuqarolarimiz tomonidan. Shu murojaatlarning endi hammasi ham har xil bo'lishi mumkin. Masalan, bir fuqarolarimiz 102 degan raqamni yozib, 202 raqamni telefon qilyapti-da, bank klassifikatsiyasiga pul o'g'irlatib qo'ydi yoki doimiy ravishda ish qilyapti. O'rganishlar davomida krediti bo'lgan bir holat. Ikkinchi holatda o'zini o'g'li boshqa narsaga ishlatganda otasiga aytmagan yoki onasiga aytmagan xayrli ketganini aytmaganda shundan so'ramasdan 102 raqamga telefon qilyapti, ichki ishlar bo'limiga murojaat qilyapti. Bu ham murojaat sifatida bizda ro'yxatdan o'tkazilgan. Shu holatlardan tashqari endi jinoyat ishlari qo'zg'atilgan, ya'ni ularni chiqarib tashlaymiz, o'zimiz nimasini ariza qilmaydi yo'q, otasi bolasini ariza qilmaydi. Bu holatlar ham bor. Bundan tashqari kredit masalasiga hech bo'lganda haligi nimasiga qaramagan, statistikasiga qaramaganda menikidan kim kredit olyapti deb o'ylab turmaqin, yoki kafil bo'lgan holatlar bor. Qisqasi shunaqa qilib, hamma murojaatlarimiz 2023 yilda 35 mingtadan ortiq tashkil qilgan o'tgan yil davomida. Endi bu murojaatlarning 11%ga yaqini, shu 11%ga yaqini Andijon viloyati hududiga to'g'ri keladi. 11%ga yaqin. Ya'ni bu faqatgina Andijon viloyatida ko'payib ketyapti yoki Namangan viloyatida, Farg'ona viloyatida ko'payib ketyapti deb ajrata olmaymiz. Bu deyarli respublika bo'yicha bir xil 35 mingta teng taqsimlangan. Bu jinoyat joy tanlanmaydi. Istalgan hududda sodir bo'lishi mumkin. Shuni inobatga olsak, 10%ga yaqini 11% Andijon viloyatida murojaat yo'llangan. Endi bu summasiga keladigan bo'lsak, summasi judayam achinarli holatlar ham mavjud. Ya'ni bu biz 100 ming so'm bo'ladimi, 50 ming so'm bo'ladimi murojaatni qabul qilishga majburmiz. Bunaqa murojaatlar ham bor. 50 ming so'mlik murojaat, ya'ni nimadan 50 ming naqd olyapti, shuni o'z vaqtida yetkazib bermayapti yoki qirilga qochib ketyapti. 50 ming so'mlik murojaat eng kam bo'lishi mumkin. Endi eng ko'pga to'xtaladigan bo'lsak, yaqinda mana sodir bo'ldi. Bitta uyni puli 80-90 ming bo'lsa, 90 mingni Nigeriya xatimiz to'xtadi deb o'yladik. Nigeriya xati to'xtadi deb o'yladik, lekin 90 ming pul o'tkazib qo'yib, yana pul o'tkazaman deydi. 90 ming dollar uyni sotgan, Nigeriyadan qanaqadir bir xat kelgan unga, ya'ni sen butun meros senga qolyapti, shuni olishing uchun ma'lum bir to'lovlar bor. Unga telefon qilgan Nigeriyadan KAMAZ. Men KAMAZchiman, senga qanaqadir hujjatlar berib olyapti. Men shu yerdaman, shunga 10 ming dollar o'tkaz, men chegaradan o'tolmayapman. Yoki mana bu xizmatda pul to'lash kerak ekan, shunaqa qilib maydalab 90 ming pulni turib qo'ygan. Qayerga o'tkazyapsan desa, haqiqatdan Nigeriyaga o'tkazyapti. Nigeriyaga o'tkazib yuborgan. Eng katta summasi buni nimasi yo'q. Mana trading bizda onlayn piramida bilan bog'liq jinoyat bor. Shu jinoyatga 100dan ortiq eng kamida 20 ming dollarga yaqin pul qo'yganlar bor. Summasi mana shunaqa summa. Yana umidvor bundan. O'sha onlayn piramida bilan bog'liq o'sha sistemamiz ishlab ketadi, ya'ni 5-10 soat qo'ysam deydi. Sovarlar ishlab ketadi. Boshi urilib 20 ming tikib yana nima bo'lmayapti, haligidan kechmayapti-da. Shunaqa murojaatlarimiz bor, ya'ni bu summasi istalgan summa bor bizda. 50 mingdan tortib 60-70 kishilik shu 20 ming dollarlik tikkanlari bor. Ya'ni ma'lum bir holatni kontent, shaxsiy ma'lumotlar bo'yicha bir kontent tayyorlamoqchi bo'lsak, agar bir hamkorlikda
bu bo'yicha sizga ma'lumotlar beramiz. O'zingiz xulosa qilib keling. Shunga qarab ta'sirchan bir video tayyorlashingiz kerak bo'ladi, tamam bu bo'yicha. Ya'ni og'zaki aytyapmiz, mana summani shuncha summa o'tkazyapti. Shunaqa qurbon bo'lib qolyapti, jarlar qolyapti bu bo'yicha desak ham quloq solyapti. Endi buni eng hozirgi kunda summasi mayli. Lekin buni ikkinchi tomoni bor, bu fuqarolarimiz suisid holatigacha bo'lgan jarayongacha boryapti. Suisid. Pul toblar deymiz, o'zbeklarni gapiraya, pul toblar jon olgan bo'lsa. Lekin suisid holati bizning eng og'ir nuqtalarimizdan biri. Bundan tashqari mana turli xil o'yinlar bor. O'yinlar o'ynash natijasi psixologik tomondan yoki boshqa holatlarda o'yin doimiy ravishda o'yin o'ynash taqiqlanmagan emas bizni qonunchiligimizda. Stadionda o'ynash mumkin. Lekin uni me'yorini bilmagan holda bo'ladigan bo'lsa bu jinoyatga chop kelgan. Yosh bola 8 sinf o'quvchisi nima o'ylab o'tiribdi? PUBG, bosqich PUBG, turli o'yinlar bor, darajalar bor. Hamma darajasini o'tib zo'r o'yinga yetgandan keyin kichkinagina yosh nimasi yig'lab qolyapti. Chaqaloq yig'lab qolyapti. Onasi aytyapti, qarab qo'y kenga, hani nima qilib qo'y desa, bor. Urib nima qilyapti chaqaloq. Yosh chaqaloq, sen nima yig'laysan, men o'yin o'ynayapman deb shu darajada psixologik jihatdan ta'sir qilyapti. Buni biz summa bilan tushuntirib bera olmaymiz. Buni biz o'sha ma'lum bir o'sha holat, o'shandan kelib chiqadigan natija, talofat, ofat sifatida so'raydigan bo'lsak, u bo'yicha biz istalgancha gapirishimiz mumkin. Psixologik holat bo'lishi mumkin, oilalar ajrashib ketishi bo'lishi mumkin, suisid holat bo'lishi mumkin. Istalgan holat uchraydi bu jinoyatda. Rahmat barcha savol javoblar takliflar uchun. Sizlarga qanaqa bundan keyingi bir oy davomida shu oylik davomida qanaqa o'zingizlarga yana takliflar bo'ladigan bo'lsa qo'shimcha rahbariyatga yetkazamiz, xudo xohlasa birgalikda ishlaymiz. Barcha tashrif buyurganlarga o'zimiz minnatdorligimizni bildiramiz. Yanada shu hozir aytib o'tilgandek bu huquqiy savodxonligini oshirishda sizlar juda katta kuchsizlar, biz sizlarga tayyormiz. Qanday yordam kerak bo'lsa, biz o'zimiz shu hamisha aloqadamiz. Birga-birga tribuna, boshqa ijtimoiy tarmoqlarda barcha sahifalarda shu yordam bersangiz, siz tomonidan bilgan gençlardan hamkorlik qilgan gençlarimiz bilan bo'lsa, biz ko'zlagan maqsadga erishamiz. Rahmat. Barchalarga.